Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420-724-971-539 420-602-612-713 Namangandagi Chorsuv dehqon bozorida ishlaydigan savdogar 2 yigit ichki ishlar bo'limi soliq idorasi va bozor ma'muriyatidan borgan kishilar soqolni olib tashlashni talab qilyapti deb shikoyat qildi. Yigitlarning ozodlikka da'vo qilishicha 22 sentyabrdan boshlab bozorga fuqarolik kiyimida kelgan va o'zini organdan deb tanishtirgan, ammo biror hujjat taqdim qilmagan shaxslar soqollik yigitlarini to'xtatmoqda. Hozircha Namangan viloyati va shahri ichki ishlar bo'limlaridan bu borada biror izoh olishning imkoni bo'lmadi, ammo ikki savdogar yigit shaxsini sir saqlash sharti bilan ozodlikka intervyu berdi. Hozir ulardan biri bilan suhbatni tinglang. Ism familiyalarini tanishtirishmadi. Kechki tomon shu do'konga tushgan holatimizda, hop, mahalla uchastkavoy bizni deyishdi. Yo'q, ular begana insonlar kelishdi, atkichatni berasan deyishdi. Birinchi, "Sen nimaga soqol qo'yding?" deyishdi. Soqol qo'yganim shu, soqol qo'ygim keldi, qo'yganimiz. Insonlarni tanishtirdim. Atkichatni berasan. Nima uchun, nima sababdan? Nimani shundan biroz shikoyat qildim yoki nima pretenziya qilindi? Inson sen majbursan. Men nimaga majburman? Sizni tanishtiring dedim. Sizga aytingizdan yo'q, tanishtirishmadi. Keyin kuch ishlatmoqchi bo'lishdi. Shu holatda yon atrofda odam to'plandi. Kuch ishlatmoqchi bo'ldi. Qo'lingizni qayirmoqchi bo'ldimi? Nima qildi? Yo'q, qo'limiz keldi. Majburlarman, sochim qo'lim rangi qo'yishadi-yu, rangi qo'yib atkichatga berasan deyishdi. O'zimni himoya qildim. Menga misol uchun kelib, bo'yimdan ushlab, bunday deb tortishmoqchi bo'lishdi, qo'limni olib tashladi, o'zimni himoya qildim. Oqibat nima bo'ldi? Oqibatda yo'q, atkichatga baribir topishmadim, odam ko'paydi. Keyin men ham telefon qilishni boshladim. Futbolga ular o'zlarining xizmat doirasida ishlagan odamlar bor edi. Ushlarga telefon qilamiz deyishdi. Keyin telefon qilib tanishtirib, o'zimizni aytsak, ha bo'ldi, tanishagansan, bo'pti, ketavergan. Soqolini olgan. Umuman bir nazariz bo'ladi. Aqlga sig'adigan ish emas, misol uchun dunyoda nimani ishlab o'tkazyapti? Odamlar misol uchun uchadigan mashinalarni qaras qilib, misol uchun o'ylab topishadi, kashf qilishadi. Bizda hali ham o'sha ro'mol soqol. Undan boshqa muammolar to'lib yotibdi-da. Nima qildingiz keyin? Borib soqolingizni oldingizmi keyin? Yo'q, olmadim. Hali ham soqolda yuribsiz. Soqolda yuribsiz. Soqoling uchun hujjat bormi deyishdi dedingiz. U qanaqa hujjatu? Hazillashib aytyapsizmi yo rostdan shunaqa narsa bormi? Ular so'radi, soqol qo'yish uchun hujjating bormi deyishdi. Men aytdimki, soqolimni misol uchun yoki meni shaxsimni deb so'rashim sizdan nima hujjatingiz bor meni tergov qilishga yoki meni so'rashgandan yoki meni shunda kimga shikoyat qildim dedim. Ha, siz ulardan hujjat so'raganingiz uchun keyin ular sizga kesatib soqolingga hujjat bermadi. Mendan so'rashdi, men ulardan so'radim. Men bilmoqchi bo'lgan narsam, rostdan ham shunaqa hujjat bor ekanmi, soqol qo'yishiga ruxsat berdik degan. Bu narsa pasportchaga shunaqa holatda tushgan bo'lsa bo'lishi mumkin ekanda. Bu pasport stoli shunaqa vakolat bor ekanmi? Shu odam pasportga soqoli bilan tushsa bo'ladi degan. Bo'lsa bo'ladi, soqolini olib tashlagandan keyin deyishdi-ya. Sizni pasportdagi rasmingizda soqolingiz bormi yo'qmi shunday qilib? Yo'q, men misol uchun 2016da pasport olganman, o'sha paytda soqol bo'lmagan. Xo'p, deylik pasportdagi rasmda soqol yo'q debdi ekan. Demak, sizni tanimay qolmaslik uchun yuzingizdagi soqolingizni ham olib tashlash talab qilinyapti. Soqolingizni olib tashlasangiz nima bo'ladi demoqchiman. Endi mana misol uchun qarang-da, soqolni qirib olish harom deyilganda, harom deyilgan narsada misol uchun haromga kim yurishdan qat'i nazar bo'lmaydi. Demak, sizga soqolda yurish prinsipial masala hozir. Lekin bu mana ham konstitutsiyaviy ham diniy huquqim bor-da. Diniy misol uchun e'tiqod kengligi degan narsada, o'shanda misol uchun hamma inson xohlagan diniga e'tiqod qilishi mumkin. Namangan bozorida savdo qiladigan, soqolini olib tashlash talab qilinayotganini da'vo qilgan savdogar yigit bilan suhbatni eshitdingiz. Bunga o'xshash hodisa o'tgan oyda Toshkent shahridagi bozorlardan birida ham kuzatilgan edi. Bu borada Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ham bayonot bergan edi. Mavzuga oid boshqa tafsilotlar bilan ozodlik.org saytida tanishishingiz mumkin. Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalash uchun berilgan bir imkoniyatdir. Ozod mikrofon ruknida berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.